Assalomu alaykum. Mana bitta спальный garniturimiz bitdi. Bemalol haydaylik. Форсунка lari bor hammasini. Soatlari chiqib turadi. Taglari ham mana punta yonadi. Tagi yondi. Chiqib свет yonadi. Tungi rejimi ham bor. Шифоньер imiz 240 ga 210. Ichlari сушилка lari shim deyiladigan. Eshiklari o'zi tortib oladi. Bog'da mana ro'mol iladigan ham bor. Tortib oladi. Hozir keldi, hali artilgani yo'q. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Tagida mana kech paytda yonaveradi.